Bolalarni darsga qiziqtirish dunyoning qayerida bo'lmasin eng og'ir vazifa. Amerikada muallimlar ne usullarni qo'llamaydi deysiz? Masalan, matematika darslarida rep musiqasidan foydalanishadi. ABCs equals 1, 2, 3. Then your solutions are not real, they're imaginary. Is this a standard form? No, it's not. So take the number. I use the rap because it's. Rap uslubidagi musiqa o'quvchilarimga yoqadi. Buning ustiga musiqa yordamida darsni eslab qolish oson. Yangi temani tushuntirayotganimda, uni rap qilib kuylab video orqali ko'rsatsam, o'quvchilarim yaxshi o'zlashtiradi. Scott video darslarini chiqara boshlaganiga 3 yil bo'ldi. Hozirgi kungacha 9-tasini ishlagan, hammasini YouTube'da topsa bo'ladi. Uchburchak ekspertlari va kvadratlar formulasi nomli kliplarni minglab odam tomosha qildi. Qiziqarli jarayon. Eng muhimi o'quvchilarga ma'qul. Bolalar orasida muhojirlar ham bor. Scottning maqsadi ularga yordam berish. Ular AQShga ko'chib kelganida ingliz tilida yaxshi gapira olmaydi. Pastroq sinfga qabul qilinadi. O'qishda qiynaladi, yaxshi baho olmaydi, natijada ayrimlari maktabni tashlaydi. Men muhojir bolalar bilan alohida ishlayman, chunki ular orasida juda talantlilari bor. O'tgan yili Iroqdan ko'chib kelgan Abdulla Ibrohim o'qituvchisidan minnatdor. Algebrani endi tushundi. Boshida hech narsani bilmasdim. Yaxshiyam janob Scott sinfiga tushdim. Hozirda a'lo baholarga o'qiyapman. Yozda iqtidorli bolalar uchun maxsus dasturda qatnashaman. O'quvchilarim matematikani mazza qilib o'rganishni istayman, deydi muallim.